Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili Odida murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tiliga o'qishga kirish imtihoniga oz fursat qolganligi sababli biz ham kanalimizda shu yo'nalishga doir bir ish qilish haqida qaror qildik. Shu bugungi kundan boshlab ingliz tili Odida murakkabgacha kanalida testlar tahlili ham berib boriladi. Testlarimizni advanced darajasidagi testlardan foydalanib tahlilini qilamiz. Hozirgi advanced darajasidagi testimiz mavzulashtirilgan test bo'lib, birinchi mavzumiz zamonlardan boshlab takrorlab boshlaymiz. Demak, testga e'tibor bering. Testda avvalambor zamonlar testini ishlashda birinchi e'tibor berayotgan narsamiz vaqt iboralari hisoblanadi. Birinchi testga qarang, vaqt iborasi last Saturday va so now. Dagi now'ga e'tibor beramiz. Demak, last Saturday degani o'tgan shanba. Bu past simple zamonning kalit so'zi, now esa present continuous shaklida. Endi past simple present continuous berilgan variantlar berilgan qatorni topamiz. A variant. Perfect zamon bilan past simple chiqarib tashlaymiz. Bizlarga past simple kerak birinchi navbatda. Discovers present simple zamonda turibdi. Buni ham chiqarib tashlaymiz. Keyin D variantiga qarang. Past continuous zamonda turibdi. Buni ham olib tashlaymiz variantlar orasidan. E variant esa present perfect continuous zamon turibdi. Future simple bilan bu ham xato variant hisoblanadi. Shunday qilib bizning to'g'ri javobimiz bu C variant. Ya'ni qoidaga muvofiq, ya'ni vaqt iboralariga qarab tanlaganimizdan keyin past simple va present continuous qolish kerak edi. Xuddi o'sha talabga javob beruvchi C variantda mavjud. Endi keyingi testga o'tamiz. Keyingi testni ishlashda ham birinchi navbatda qilayotgan ishimiz vaqt iborasiga qarash. So farga e'tibor beramiz. So far asosan perfect zamonda ishlatiladi. Endi buni perfect zamon bor variantlarini bir ko'rib chiqamiz. A variant past simple olib tashlaymiz. D variant present continuous bu ham xato hisoblanadi. C variantda past continuous zamon turibdi. Bu ham xato variant. A variant esa present simple zamon. Bu ham mutlaqo xato variant hisoblanadi. Demak, bizda bitta B variant qolyapti. Keyingisiga e'tibor bersangiz, Z bor. Z esa perfect zamonda inkor shaklida ishlatiladi. B variantda ikkinchisi ham perfect zamonda inkor shakli mavjud. Shu sababli bizning testimizning to'g'ri javobi bu B variant. Endi keyingi testga o'tamiz. Yana har doimgidek qiladigan ishimiz birinchi vaqt iborasiga qarash. Vaqt iborasini tagiga chizib olamiz. Most of the time. Ko'pgina vaqtda degan. Ko'p vaqt deganda doimiy odatiy bo'lgan ish harakat nazarda tutilganligi bois bizlarga present simple kerak bo'ladi. Bilasiz, present simple'da birlik va ko'plik fe'l shakli mavjud. Birlik yoki ko'plik fe'lni qanday qo'yamiz desa, avvalo aytishim mumkin, egaga qarash kerak. Biz birinchi navbatda keyingi navbatda egaga qaraymiz. Egalar John va uning do'stlari. Demak, egalarimiz ko'plikda. Ko'plikda bo'lganligi sababli biz ko'plik fe'l tanlashimiz kerak. Present simple zamonda ko'plik fe'lni tanlaymiz. Shunday qilib, variantlarga e'tibor beramiz. B variantda perfect continuous turibdi. Buni olib tashlaymiz. Xato variant. Egasi fe'l ko'plik shaklida bo'lgan bilan perfect continuous zamonda bo'lganligi sababli xato. Negaki most of the time degan vaqt iborasi turibdi. A watching present continuous xato hisoblanadi. D past continuous xato variant. E variant perfect zamon xato variant. Bitta bizlarda A variant qolyapti. Shu sababli A variantni to'g'ri deb belgilaymiz. Boshqa javoblarga esa hojat ham yo'q. Endi 4-chi testga o'tamiz. 4-chi testni ishlashda ham birinchi navbatda vaqt iboralariga qarash lozim. Birinchi qiladigan ishimiz for 11 years now. Hozir 11 yil davomida degan vaqt iborasiga qaraymiz. Keyin all during this time'ga qaraymiz. Demak, for 11 years degandan perfect zamon ishlatilishi kerak ekan deb taxmin qilishimiz tabiiy, negaki forli vaqt ibora doim perfect zamonlarda ishlatiladi. Demak, shunday qilib A variantni, C variantni, E variantni chiqarib tashlaymiz. Bitta bizlarda B va D variant qolmoqda. Endi
testni buyog'idan qanday ishlaymiz degan savol tug'ilish tabiiy. End bog'lovchisiga qarang. Keyin yana bir narsa aytdi. Agar ingliz tilida zamonlar kelsa, hech qanday vaqt iborasi kelganda asosan present simple zamoni bilan gap boshlanadigan bo'lsa, oxirgacha present zamonlari keta, ya'ni present continuous bo'lishi mumkin, present perfect continuous bo'lishi mumkin. Yoki past zamonda boshlansa, gap to'liq past zamonni ketish kerak. Bu 4-chi testda ham hech qanday o'tgan zamonga ishora qiluvchi vaqt iborasi yo'q. Shu sababli biz B varianti ham chiqarib tashlaymiz. Faqatgina D qoladi. Negaki gapni boshi perfect zamonda boshlangan, undan keyingi qism ham hozirgi zamonda bo'lishi kerak. Shu talabga javob beruvchi variant D varianti qolyapti. Present perfectni darak shakli va inkor shakli holatida. To'g'ri javob D varianti. 5-chi savolga qaraymiz. Last year degan vaqt iborasi bor ekan. Demak, last year o'tgan zamonda bo'lganligi sababli biz past simple berilgan javobga qaraymiz. Bitta C variant qolyapti. 2-chi qismiga qaraydigan bo'lsak, since bor demak, to'g'rimi? Since bilan since bo'lgan qismda doim perfect zamon bo'lishi kerak edi. Shu sababli C to'g'riroq hisoblanadi. C'ni ikkinchi qismda has been taking. Present perfect continuousni ko'rishimiz mumkin. Qolgan variantlar nega xato? Last year'ga qarab ridersni chiqarib tashlaymiz chunki present simple'da. Has ridden bu ham xato, bu present perfect'da. Last year present perfect'da ishlatilmaydi. Was riding xato. Last year'ni oldin yana bir qandaydir so'z o'sha o'tgan yilda ma'lum bir lahzasi bo'lganda edi. Was riding to'g'ri kelardi, ammo unaqa vaqt iboram o'zi bo'lmagani sababli olib tashlaymiz. Is riding ham xuddi shunday qilib xato. Negaki vaqt harakat ayni paytda sodir bo'lmayapti. O'tgan yili har kuni sodir bo'lgan. Shu sababli biz C varianti to'g'ri deb qabul qilishimiz kerak. Testni keyingi qismiga qaraymiz, ya'ni 6-test. Endi qarang. Gaplar birgalikda uyushib kelgan ekan. When bog'lovchisiga qaraymiz. When bog'lovchisidan keyin past simple zamoni kelmoqda. Undan oldin asosan past continuous kelishi mumkin yoki past perfect yoki past simple'ni o'zi keladi. Lekin testni keyingi qismiga ham qaraymiz. Now deb bor, hozir degani. I glasses when I was young. Men yosh bo'lganimda ko'zoynak taqar edim degan variantni olishimiz kerak. Demak, lekin hozir eye contact lenses I have had. Demak, when'li qismdan keyin qoidaga muvofiq past simple kelganligi bois, undan oldingi gapni continuous zamonda berishimiz shart. Negaki when'dan keyin doim past simple, undan oldingi qism past continuous shaklda kelish kerak. Shu sababli biz B'ni chiqarib tashlaymiz. Negaki past simple bilan present zamon bog'lanmaydi. Have been waiting ham ketadi, de ham ketadi deya. Shunday qilib A va E variant qolyapti. E variantini chiqarganligimiz sababi menda hozir kontakt linzalari bor deb ayta olmaymiz. Ya'ni yangilikni aytganligi bois bu have had da berilish shart. Men yoshligimda ko'zoynak taqib yurardim. Was wearing bo'ladi. Aynan taqib yurganligini ta'kidlash uchun qoidaga muvofiq when'dan keyin past simple, undan oldingi qism past continuous'da bo'lishi shart. Shu sababli A variant to'g'ri deb qabul qilamiz. 7-chi testga qaraymiz. Taxminan 1 oy oldin. Demak, bu vaqt iboradan shu ko'rinib turibdiki, bu past simple'ga dalolat qiladi. Ya'ni taxminan 1 oy oldin, about a month ago. Shu sababli past simple qismlarini o'zini qoldiradigan bo'lsak, faqat D variant qolyapti. Demak, yana 7 ga qaraymiz. 7 perfect zamon inkori bo'lishi kerak. Bu talabga javob beruvchi variant 7-chi savolning D varianti hisoblanadi. Qolgan variantlarning xatoligi bois, xatoligining sababi bir yil oldin past simple kerak deb, lekin request present simple'da, have request present perfect'da, was requesting past continuous'da xato, have been requested
Prism perfect'te bu yam hata hesablanadı. 7'de ise perfect zamanı inkar şekli gelişerek. Qolgan barcha 4'te variantı bu şeklini görmeyeceğiniz boyu. Fakat yine D variantı doğru deb kabul qilishimiz şart. Çünkü D barcha talablarga cevap verir. Yani past simple hamda prism perfect'in inkar şekli. 8-ci testga qaraymiz. 8-ci testni ishlashda avvalo yana vaqt iboralariga qarab olamiz va often recently degan qismga qaraymiz. Yaqinda testis. Demak, often recentlydan recentlisiga qattiq e'tibor beradigan bo'lsak, recently doim perfect zamonda ishlatiladi. Shunday qilib, testni ikkinchi qismida perfect zamon deydigan bo'lsak, A variant chiqib ketadi. Boshqa considering past continuousda B variant present continuousda consider present simple deb qolgan, consider past simple bo'lgan. Demak, C variantni o'zi qolmoqda. Shu sababli faqatgina C variantni o'zini to'g'ri deb qabul qilishimiz shart. Ushbu holatlarda zamon bilan zamonlarga doir testni ishlashda faqat vaqt iboraga egaga e'tibor bersak bo'ldi. Tarjimaga uncha muhim emas. Asosan mana shu ikki narsa to'g'ri va aniq javobni chiqarib beradi. Endi keyingi testga qaraymiz. Keyingi testni ham ishlashda avvalo vaqt iboralariga qarab olishimiz kerak. Vaqt iboralari bu yerda mavjud lots of time ga qaraymiz. Vaqtimning ko'pi deyapti. İşten işge borib kelishga vaqtimni ko'pini sarflayman. Demak, bu holatda present continuous ishlata olmaymiz. Negaki vaqtini ko'p qismini sarflayapti. Aynan ko'p vaqtida ma'lum bir qismini sarflayotganda deb ish harakat davom etganda edi. Present continuous bo'lardi. Present perfect dalolat qiluvchi vaqt iborasi mavjud emas. Faqat perfect zamonlar vaqt ibora bo'lganda ishlatiladi. Past simple'ga dalolat qiluvchi vaqt ibora mavjud bo'lmaganligi sababli vaqt degan qismga qarab C variantni ham xato deb qabul qilamiz. D variant ham xato, negaki perfect zamonga ishora qiluvchi vaqt iborasi yo'q. Bu har ikkala qism ham present simple zamonda bo'ladi. Bu safar bir narsani aytib o'tib ketay. Agar testda vaqt ibora berilmagan bo'lsa, doim present simple zamoni ishlatiladi. Qolgan barcha zamonlarda ishora qiluvchi qandaydir vaqt iborasi bo'lishi shart. Inglizlar present simple'dan tashqari barcha zamonlarda vaqt ibora bilan ishlatadi asosan. Ba'zi bir holatlar ham mavjud. Buni mavzular davomida ko'rib o'tib ketamiz. Keyingi testga o'tamiz. Demak, bu testda ham vaqt iborasiga qaraymiz. Demak, bu yerda 1970-yillarda degan vaqt iborasi diqqatimiz tortishi tabiiy. 1970-yil degandan keyin demakki bu o'tgan zamonda bo'lgan voqea, shu sababli bizga past simple zamoni kerak bo'ladi. Past simple bo'lmagan ikkinchi qismdagi test variantlar o'tishimiz. B variantda start, present simpleda was starting, past continuous o'tishimiz xato. Is starting, present continuous bu ham xato hisoblanadi. Has started perfect zamonda xato. Demak, A variant qolyapti. Shunday qilib, A variantni to'g'ri deb qabul qilsak bo'ladi. Birgina mana shu 1970-yil degan vaqt iborasi o'zi testni chiqarib bermoqda. Keyingi testga qaraymiz, 11-savol. Xo'sh, bunda ham uncha vaqt ibora berilmagan ekan. Shu sababli avval aytgan qoidamga muvofiq vaqt ibora berilmagan taqdirda doim present simple'ni belgilaymiz deb aytgan edim. Shu sababli A variantni to'g'ri deb qabul qilamiz. Negaki, hamisa bundan tashqari toza qor va quyosh nuri degan vaqt iboralar va 87% degan narsaga qarab buni bilishimiz mumkin. Tarjima qilmasdan burun bu ilmiy fakt aytilmoqda. Ilmiy faktlarning barchasi doim present simple zamonda aytilishi shart. Bundan tashqari yana present simple deyishimizga dalolat qiluvchi qism bironta ham vaqt iborasi mavjud emas. A variant chiqib ketgan bo'lsa, B
Prezentatimiz uchun vaqt iborat kerak. Sharakatning ma'lum bir vaqt davomida sodir etayotganligini bildiruvchi so'z bo'lmaganligi sababli avariya xato. Has reflected yangilikni ifodalagani yo'q. Bu umumiy faktni aytmoqda. Bundan tashqari unga ishora qiluvchi vaqt ibora mavjud emas. Reflected o'tgan zamonni bildiruvchi vaqt ibora ham mavjud emas. D varianti ham xato. Vaqt iborasi bo'lmaganligi sababli. 11-chi savolda E varianti to'g'ri deb qabul qilamiz. 12-chi savolga qaraymiz. 12-chi savolda avvalo vaqt iborasini topib olishimiz kerak. Demak, when bor. When'da aytgan edim, when'dan keyingi qism doim past simple, undan oldingi qism past continuous bo'lishi kerak. Ya'ni kim when bor joyda when'dan keyingi qismda hech qachon past continuous ishlatilmasi kerak. Shunga amal qilib avariyat olib tashlaymiz. Negaki, ikkinchi qism was exploding, past continuous bor. D variant xato. Present simple zamonlarni when bog'lamaydi bir-biriga. E variant ham xuddi shu hisobiga chiqib ketadi. Bunda ham present simple va present perfect zamoni kelib qolgan. C variant bilan B variant qolyapti. Avval boshda aytganimdek, gap past zamonda bo'ldimi, to'liq past zamonda ketadi. Unga present ham, future ham qatnashib qolmasin deb. Shu foydaga muvofiq C variantni ham olib tashlaymiz. Yoki exploded visited, ya'ni past simple va perfect zamon birga kelib qolgan. Birdan bir to'g'ri javob bu B variant. Qoidaga muvofiq, undan keyin past simple va undan keyin past continuous, undan oldin past continuous kelmoqda. 13-chi savolga qaraymiz. 13-chi savolda avvalambor